Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari, buqa ishqibozlari, mana shved ishqibozlari. Mana bugun 26-sentyabr hafta kuniga seshanba. Biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan Adhamjon akamizning xonadoniga keldik. Bu yerda sotiladigan mana 11 bosh davomi bor. Ha? Davomi bor buqalar kelgan. Xudo xolasa kelaverasiz, videoni oxirigacha ko'ring, narxlar chiroyli qilib qo'ldan kelgancha tanishtiramiz. Like'ni bosib, poddeshga olib tursalaring bo'ldi. Adhamjon aka, omonmisiz, sog'lomsizmi, tinchmisiz? Buqalar endi qayerdan keldi? Akam? Beshkek tomonidan buqalardan. Sovuq joydan-a? Poytaxtdan kelibdi-da, markazdan. Metrimiz bormi aka? Metrimiz bor. Metrlar bo'lsa bir o'lchab qo'yik. Yosh qanaqa ekan ularda? Metrim maxsus. O'zim o'lchab olaveradi, ishonmagan odamman. Yo'q. Bo'lmaydi-yu bu aka. 1.10 chiqadi mana ko'ra. Mana shu necha ekan endi? Mana shu 1 metrli metr. Ha, bo'ldi. Tashni kesilgan 1.15 bor ekan. Mana shu hisoblayversin. Mutaxassislar ham turibdi, 1.10 ga olaveradi. 1.10 ga olaveradi. Xotirjam. 1.10 ga olaveradi. Oma. Lekin metr konkret o'zi 1 metr kelchagan. Bu safar bo'yinovchilardan olib kelyapsiz-da. Kichkina yosh buqalar olib yurgansiz endi. Gap yo'q. Kattaroqlari kelib qoldi. 1.10 ga olinaveradi. Bular mana sekin holatiga qarab kichrayib ketaveradi. Mana bo'lakchak ekan. Narx qanaqa aytamiz? Bitta-bitta. O'xshatib qo'yaylik shunda keyin kelishaveramiz telefon qo'llarini. Bo'ldi aka, bunday. Ko'rsatib-ko'rsatib aylantirib-aylantirib olaylik. Screenshot qilib olaman degan akalarga bitta-bitta ko'rsataman. Tumshuqlarni ko'rsatib qo'yaman mana uda. Menga yoqqanini mana shu yuzay go'zal narsa ekanda. Ha, bo'laydigandan ekan jonivorlar. Simpatichni dedi-yu. Oma. Mana shular baqbaqalarni bir ko'rsatib qo'ying. Tanlovda adashmang. Tanlovda adashmang. Zo'rlari kelibdi bugun. Adhamjon aka endi narxini bag'i zo'r qilib bersangiz. Maza qilib oladi-da. Belni qarang, belim. O'ta yo'g'on ekan. Bular bari yaylovda yurganda, ha? Yaylovda yurgan. Arqamga endi tushdi kelib meni. Tarap-tarap urgatiladi. Endi buni oldindan aytib qo'yish kerak-da. Bular kunjara yemaydi. Yemaydi, sekin. Silos yemaydi. Urgatiladi-da endi. Ha, o'sha tarabini aytib qo'yish kerak-da. Chunki olib borgandan keyin silos yemayapti. Bular dalani moli, dalada o'tni yeb, suvni ichib yurgan. Katta ko'rsatdingiz. Ha, aylantirib-aylantirib. Siloslarni ko'rsa yangilik, u nima ekan bu? Qanaqa o't ekan deb hayron bo'ladi. Shuning uchun bir 2 kun, 3 kun o'tga urgatib olishni tavsiya qilib qolamiz, hurmatli akalar. O. Angusam. Boshqachasidanmi deymanda? Boshqachasidan. O, mana. Bitta kichkin to'y. Mana shuni bosh tarafidan ko'rsatib qo'ying. Mana. Yakka kelibdi-da. Yakka. Ayoqlari ham to'y. Polvondan ekan jonivor. 1.3. 1.5 oshiq chiqaveradi. 1.5. Buncha-munchasini akamiz endi Adhamjon akamiz metr topib o'lchab qo'yasiz-da. Ha. Ali, aytib bersa. 1.5 o'lchab olaveradi. 1.5 ana. Lekin oshiq chiqadi lekin. Uzunligi o'ta uzun ekan, ha? Ha, bunaqasiga. Uzunligi ham uzun. Gazi deydi-yu. Gazi kuchli bo'lib qo'yib. Mana ularga qarang. Oyoqlariga e'tibor bering. Oyoqlari haqiqat yaylovda yurganda tomtoq stakan tiyodiydi. Mana haqiqat shvedlar. Emblemalarni ko'rsatib qo'yik. Ichki tashqi emblemalari. Metkasi mana bu. Yeb ichishlari tekshirib ko'rdingizmi? Tekshirib ko'rildi, yeyapti. Xudo xolasa endi charchag'i bilan turib. Somonni bayoq yuryapting. Quruq somonni yeyapti. Ular somonni yuvaradi. Yuvaradi. Oma silosni kunjarani yemaydi. Kepak yeydi lekin bular. Kepak yeyapti. Kepakni yuradi. Somonni kepakni yuradi. Keyin sekin-sekin urgatib oladi. Uni ekalasi qanaqa ekan endi? Mikki Maus. Mikki Mausga shvedlarni gibrid. Ha, gibridlashib ketdi-da. Mana ekalasi. Addinla-addinla qilib pushtib yuborishchi. Mana birini ko'rsat. Birini ichiga kirib turaveradi. Bular egiz ekan-da, ha? Egiz. Mana bu Monos kuchli ekan, ha? Ha. Ha. Shoqi ham kalta ham. Bo'yindagi baqbaqalariga e'tibor. Ha, shu baqbaqasi osilgan buqalar haqiqiy suki ekmatadan to'yganda u. To'ygan. Bir dumba savardi mana. Ha? Dumba savardi. Ha, kichkina bu dumba savardi.
Sırrazı semirip ketiydi degen variantı. Mana bunisi esa o'siydi degen variantı. Bunu boyu baland ama kana. Tushdi. 10 chiqaradi. Biri 10 ham chiqara, ha. Katta ham ekan da janvari. Oyog'i ham baqovat. Oyog'i ham katta-katta, ha. Baholasa bo'ladi qo. Hammasi ham bir-biridan yaxshi. Yo'q, yomoni yo'q ekan. Pachaq buqalarda o'zi yo'q ekan. Kelib ustida savdolashib olsangiz, maqsadga muvofiq bo'laveradi. Endi narxini ayting. Atamjon aka. Hammasini o'xshatib qo'yalar, ya. Bitta ayting. Tanlaganlar tanlaydi, kelishaveramiz. Bo'ladi. Lekin bitta olaman deganga mana endi 9.5 dan ozginadan o'tib beramiz. 9.5 demang. Sal kelishtiring. Mollar ham arziydi. Yo'q, molni yomon degan yo'q, mollar o'ta kuchli bu qo'llar. Katta kichik qilib ayting, necha puldan necha pulgacha bor? Mana ularni o'nga ham bermaydi lekin. To'g'ri. Lekin hammasiga 9.5 qimmatda akam. Sal tushing. 10 milliondan 8.5 gacha bor. Shuning ichida telefon qilishaveradi, kelishamiz. Ha. 10 dan 8.5 gacha. Holatiga qarab. Endi katta kichik tanlashiga qarab gaplashaveramiz. O'sha olaman deganga yana gaplashaveramiz. 10 dan 8.5 gacha. 8.5 gacha. Kami bor-da endi, ha? Ha, endi 8.5 da ham kami bor. Xayri bor, xudo xolasa kelishadigan joyi bor. Eng asosiysi toza narsalarda. O'sha narsasiga e'tibor bering. Ular sifati zo'r. Tanlab olib bemalol. Beshga ehtimollari. Bo'ladigan narsalar ekan hammasi. Lekin buqalar yoqdi akam. Buqalar yoqdi. Menga qarang. Optimga bir kelishtiring, olgan odam bir maza qilib olsin. 11tasini olaman degan-ku. 11tasini. 9.5 demang. Hali yo'lida qilib ayting. 10 bittasini olaman deganga 9 dan qo'yib suyuqqa bor ekan. 9 dan? Ha. Yana o'tamiz, ha. Endi telefon qilishaversin, jichcha ahbog'i bor kelishdi. Bo'ldi. 9 dan kelishi degan joyi bor ekan. Uni boshlarini qarang, jiyanlarda. Menga mana shu mashinkalasi o'ta yoqdi-da. Ha? Hammasi ham yoqadi. Buni olib borib ozgina tashlab bir boqsangiz o'zim bitta katta xirmon ko'tarasiz va xolasi. Endi go'sht ham oshib ketyapti u bu desak hali. Veslari kelmaydi-da endi bular vesi. Veslari ham kelib qoladimi? Bilmadik endi. Uni tortib ko'rmagan. U katta 200 kilo osh chiqadi lekin. Mashlar. Mana mashda akalarimiz ham turibdi. Lekin bularda charchog'i ham bor. Ko'pchilik har narsa deyishi mumkin, lekin charchog'i bor. Akamiz 200 kilodan oshdiyapti. Mana. Bahoni ko'rayotgan muxlislar, obunachilar beradi. 9 dan xudo xolasa o'tib beramiz, ha. Dastlabki vodiy bo'ylab bitta olsa ham ketaveradi. Toshkentga, tog' diyorlariga nechtaga bo'lsa ketaveradi. Ha, endi 4ta 5ta bo'lsa ketaveradi hali. 4ta 5ta bo'lsa kelishamiz, ha. Nomerni aytib qo'yingchi. 94lik kodi bilan 158 5370 5370. Somonmi, nimadir bormi, bir savoringchi yechlarni bir ko'rsatib qo'yayik. Bitta yeb ichlarni ko'rsat. Ha, bitta somon bor. Somon bormi o'zi? Cha. Jonivor qara. Hozir turibdi bir yishlarni ham bir ko'rsatib qo'ysang. Sizlar ham bu qolgan kelang. Xolisona fikrlaring qayerdan kelang? Mingbuloqdan keldim. Mingbuloq? Jamashov? Jamashov. Mana shunda mana akalarimiz Jamashovdan kelibdi. Bu videoni bir kun oldin olyapmiz, akalar. Ertangi chislo bilan chiqadi. Shunga ham e'tibor berib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Yoqdimi bu qola? Yoqdi. Xolisona aytinglar. Yoqdi, yoqdi, zo'rlar ekan. Mana endi mana videoda katta ko'rinadi, kichkina ko'rinadi deydi. Baribir siz bularni uni akasini ham ko'rsatib qo'ying. O'sha yerda kelajagi. Ha, somonni solsin. Akamiz somonni solguncha kattasini ko'rsatib qo'yamiz. Qayerda turdi katta? Akasi bularni akasi ekan-da. Hammasini akasi. Ye. Maytdami? Mashina o'qadi, valdar qaradi. Ye. Mana mana yerda kichkinalari bor ekan yana. Uchta kichkinasi bor ekan yana qo'shimchasiga. Mana uzunligini ko'ram, dedi sen yon boshiga ol. Bo'ldi, hozir mana ko'rsatamiz. Bu hali kurashchini yormagan. Mana qarang, bir pasda mana shu holatda bo'lib ketadi.
tavsiye qilamiz. Chunki Qirg'iziston shved buqalari hozir chempion bo'lyapti-da, ha? Puli yengil, hadavoy bo'lyapti. Hali Anguslar olsangiz, palon bo'lib ketyapti-da. Mana shu holatda 5 oy 6 oyda mana shu holatga kelib. Mana shunday buzoqchamiz 5 oyda mana shunaqa holatga kelibdi. Hozir bir mashina bu bo'lmaydi. Nima beryapti akamiz? Yo'q, maktabda kichkinasi bor. Atxamjon aka, mana kichkinani necha pulga berasiz? Mana kichkinani 6 millionga beraman. Bitta kichkin, bitta kichkinasi bor aka, endi 6 millionga beramiz, deyapti. Boshqa bo'lmaydi. Ketgan safargalarda qolgan. Mana. Mana ular ham kuchli ekan, ha? Hop, endi mana shu nima deydi? Og'ilimizni anosi ko'rsatmayapti-da. Bu katta sotilmaydimi? Bu boqiladi ekan. Ko'rsam-da. Kichkina o'g'am bilan. O'g'irni qarang. G'o'zapayan yemaydi ekan, lekin bular. Ha, g'o'zapayan endi Kattan ya? 30 oldingizmi aka? Ha, 30 olgan bo'lsangiz. Qulog'i yana tutmasdi, lekin aka qarang. Akalar, mana yishlarini ko'rsatib qo'yaylik. Yishlari, xudo xolasa. Somon deyura. Somon bilan boqsa ham bo'lavera. Arzoncha. Bo'ladi o'zi aslida somon terib, ha? Somon terib qilib ozgina ushlab bo'ylarni o'stirib olsa, undan keyin ha, sekin-sekin yem gurgatib olinadi. Mana. Xudo xolasa olgan odam baraka topadi. Akalar aytgan narxda kami bor, bemalol savdo qilib olaverasiz. Hech kim aytganiga sotmagan. Dakkansa oxirgi narxda aytib qo'ysa ham so'rab olinadi. Shuning uchun so'raydigan qilib akamiz narx aytdi. Hamma chorvasiga topganiga Allohim baraka bersin. Manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani. Saroy qishlog'ida. Sensevet, ha? Sensevetda 6. Arentir. Akalar mana barakasi bo'ldi, hozir ko'zimizda 6 ikkita mana jamashovli akamiz. Ismingiz nima edi? Abduqohir akamiz. Ikkitasini tanlab oldi. Maytdan 2-chi, 4-chi tanlab olmadi. Endi mana shu ikkitasiga pulim yetdi deb olib ketyapti. Necha puldan oldi? 17 million 100. Mana shu ikkalasi 17 million 100 ga baraka bo'ldi. Mana sotganga ham, olganga ham barakasini berdi. Ammo men ish qo'zg'oganini olib ketdi-da. Ha, mana shu ikki. Bo'ldi, barakasini bersin. Hali davomi bor akalar, kelaverasiz. Endi ikkita spotching bo'ldi. Chiqarding. Hayda. Voy, jonivar. Otimga tushmagan. Bular ammo ozgina osobroq ekan-da. Dastavkasi ichida bo'ldi, jamashovga.